Qo'ysang, kuylatish manga qo'ysang, ol. Mana bu drift bu. Shavkat press ko'rsa, bizlar ham ret boshlanib ketadi keyin. Shuni aytaman. Hammasini sen виноват bo'lasan keyin. Shuni aytaman, sendan bo'ldi, mendan bo'ldi deb bilishlar keyin. Shunday bo'ladi. Ishni chiqyotibdi ish choralar. O'lib yotibdi, o'lib, o'lib. Ey, asli ishni sizlar bilmaysizlar nishab ishlashni-da. Nishab ishlash kerak ekan. Ya bozorga mazza qizlar keladi. Такой qizlar kelgan. Сестра, cho'nkarib kelaman. Ey, mutunam cho'nkarib kelaman desang, ag'a bo'ldi deb rozi bo'ladi. Ina ish. Ishini sindirib o'tibdi-da bizani. Shuncha ish yo'q bizada. Akasi! Ina, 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 ina. Ovozga qara. Ovozga qara. Butun bozorning ichida meni xotinimning ovozi ma'lum bo'lib turadi axir. Qo'rqadi, qo'rqadi. Kimdan? Bergan, bergan. Дух ni shunday berib bergan. Ey, o'tiray. Yona keling. Hayotda xotinga дух bermaganman. Lekin hozir borib kelmasam bo'lmaydi xotin yana. Hozir borib kelaman. Xotinda yana qara axir bozorda o'tiribmiz, qichqiraveradi akasi, akasi deb. Ye, Barchin aka, assalomu alaykum. Va alaykum Hozir assalom. Bozorni aylandim. Hamma sizni mevalaringizni maqtab yotibdi-da. Shunga to'g'risini aytsam, mevangizga gap yo'q. Kelaman, hozir pulni olib kelaman. Ah, har doim pul tiyib, pulini to'lamay ketasan. Pulini to'lak taxirsan. Yaxshi, aka, ne, şöyle bozorni bolasiman, bozorni erkak bolasiman-ku, ne o'ynataverasiz? Nishab yuribsiz, yana mutavaji yuribmiz. Hamma yerdan qaroza vajisiz. Menga to'latib turibdilar. Ay, yaxshi sana to'latsa, ey, biznesimiz yurib turibdi xotin. Tushundingmi? Asta-asta uzaveramiz. Ne gap? Bekor yuringcha beraga yumurtalarimni sotishing ko'payib ketdi. May buni. Yumurtaga kelinglar. Yumurta uyalaman-ku, bundan deb aytib bo'lmaydi-ku. Qizlarni ostongina arzongina pula yuritibsiz-ku. Ularda uyalmaysizmi? Лучше Baku, sen o'zing yumurtangni sat, men yog' sotaman, yaxshimi? Qarralarga endi. Yog'ga kelinglar, Zatiya yog'lari, eng zo'ri, чистый российский. Yog'i, o dayı, yog', yog', ay. Assalomu alaykum. Yog' yo'llab olasiz? Salomat bo'ling. Yog'ga kelinglar, ey. Ey, nerede yuribsizlar? Nerede yuribsizlar? Ey, ishni dim yomon bo'lib yotibdi. O'ldirib yotibmiz ishni вообще. Rossiyadan Zotiya yog'i kirib keldi. Ava. Kamaz, Kamaz ketib yotdi. Ey, Tonnalar bu. bir setni ichida bir Kamaz yog' tushirdik. Yo'q, yo'q. Necha o'ldirib berdik. Yine eng zo'r yeri borku, hech qanday konsentrat qo'shilmagan чистый yog' ekan. Yamoq qo'ydim ikki yashik. O'ldirib Sizlarmi? beradi. Xotin, hozir kelaman. Nerede yuribsiz? Nerede? Ey, qichqiraverma, sana qichqiraverma bozorda. Ey, erkak so'ylaganda so'ylamaydi, tushundingmi? Xotin, bozorda ne gap bo'lib turganini bilib keldim. Zotiya yog'i bozorga keldi, xalq dalashib olib yotdi. Shuning uchun bu yumurta pumurtalarning hammasini yengiysan, yog'larni olamizda uyga ketamiz. Zotiya yog'ini keyinroq qimmatroq sotamiz. Zotiya yog'i eng zo'ri. About to catch another fight. Yeah. The apple bottom make 'em wanna bite.